Pas notre homme. Voilà. Ça. Yo, maintenant, ma chouvelle. Qu'est-ce qu'il y a madame de Khalkhoye Mankoura, blessant. İki, üç kavat kıtaşa. Yorulup gitsen. Okup gitsen. Omad, rahmat. Hamma like. Jigarlar like, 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 like. Toptagi insonlarga obuna bo'lamiz. Go, like. O'rtasiga tiqdi, o'rtasiga tiqdi. Manberga qo'yib qo'yma. O'rtasiga tiq, o'shanda sinadi. A ikki qo'linga sig'adi-ku ko'kragim bunday qilib ur bitta udarda ur. Mana kip kichkinani orasiga ham kirmayapti. Bu bitta ur kichkina bo'lsa ham zaten qo'lingda udari bor-ku. I yop. Tavba yop. Qara. Давай.